Ey, farosati yo'q admin. Alabay faqat Turkmenda bo'ladi. Ba'zida to'g'risalik o'tib ketyapti. Haromi, unaqasan, bunaqasan, meniki uzayib ketgan deydiganlar. Men tamojnani customs.uz saytiga kirdim. Obuna bo'lmagan bo'lsalang, bosib qo'yinglar 2020 yilga 220 ming bilan o'taylik, xudo xolasa. Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Sardor o'z kanalidan, men Islom Sardor. Bugun hurmatli tomoshabinlar, avvalambor videomiz bo'lakcha bo'ladi qolgan videolarga nisbatan, sababi bugun biz va nihoyat mana 200 mingdan o'tdik. O'zi 201 ming bo'ldi. Men videoni syomka qilishimdan oldin qaraganimda 201 ming 100 o'zi obunachi bo'lgan edi. Demak, shu narsa haqida gaplashamiz va birikta kommentariyada yozishdi. Kommentariyaga to'g'risi o'qiyapman, imkon qadar ulgura olganlarimga javob beryapman, lekin qisman misol uchun rahmat yoki maladets yoki boshqa gaplardi. Men sizlarga shu like bosib turib, sizlarga bu narsani aytib o'tib ketyapman. Hozir bu ko'rib chiqamiz bu yerda kommentariyalarda. Asosan mana Farg'onani kuni kecha qo'yganim, Farg'onani 5 bolani it bozorini narxlarini qo'yib chiqdim. Endi bu yerda to'g'risi juda anaqa bo'ldi, ko'nglimga tegadigan gaplar bo'ldi birikda. Endi har xil odamlar, endi har xil, to'g'ri, besh qo'l baravar emas. Kimdir misol uchun bunday bo'lsa, kimdir bunday, kimdir bunday, kimdir bunday. Endi besh qo'l baravar emas, to'g'ri-yu, lekin shunchalik meni poddesh qilib, layklar deb ayamasdan bosib va undan keyin sizlar mana obuna bo'lganlaringa men juda ham minnatdorman, xursandman. Bu videoni asli 200 mingga yetganimizga xursandchilikka chiqarmoqchi edim. Asli mana xursandchilikka desam ham bo'laveradi va undan tashqari hozir 200 ming bo'ldik. Xudo xolasa mana kirib kelayotgan yangi yil hammaga muborak bo'lsin. Xudo xolasa 2020 yilga yana bir yoshga qadam qo'yib ulg'ayapmiz. Demak, 2020 yilgacha faqat bu sizlarda, xudo xolasa men bu xursand bo'laman. Agar sizlar podpisatsiya, mana shu shuni podpisatsiya knopkasini bosib qo'ysalaring, sizlardan pul olmaydi. Like, podpisatsiyaga, kommentariyaga pul olmaydi. U narsa bizga shijoat bag'ishlaydi. Biz albatta obunachimiz ko'paygan sari bizda mas'uliyat ko'payadi va biz sizlarga so'raganlarni kommentariyani endi kimdir so'rashdi, Telegramda yozishdi, opisaniyada nomerim bor. Nomerimdan o'tib so'rashdi, boshqa qilishdi, lekin to'g'risini aytaman, endi ham oilaliman, mana ko'payishdik. Xohlasa 2019-yil zo'r yil bo'lib keldi. Men uchun mana YouTube'dan knopkalar keldi, boshqa bo'ldi. Har tomonlama quvnoqli bo'ldi. Mana mashina oldim, boshqa, yana bir boshqa imkoniyatlar har xillaridan bo'ldi. Bu avvalo sizlarni orqalaringdan bo'ldi, chunki men sizlar qo'llab-quvvatladinglar va men shu darajagacha erishdim. Xudo xolasa bundan keyin ham xuddi shu holatda chiroyli qilib videoni qo'yib bosamiz gazini. Demak, 2020 yilgacha xudo xolasa mana shu videoni ko'rib turgan bo'lsalang, obuna bo'lmagan bo'lsalang, bosib qo'yinglar 2020 yilga 220 ming bilan o'taylik, xudo xolasa. Podpisatsiyani albatta bosib qo'ying. Xo'p, endi bu yerda it bozorida juda ham ko'p bo'ldi. Endi har xil tortishuv boshqalar. Почему по-русски не говоришь? Потому что men o'zbekcha auditoriyaga video chiqaraman. Shuning uchun по-русски video chiqarmayman. Endi to'g'ri, bizda misol uchun bu yoqlardan, deylik, zagranitsadan, Tojikiston, Qozog'iston, Qirg'iziston hamma joydan ko'rishadi. Endi yer bilan tilimiz pashti bir xil. Agar shevada gapirmasak, tilimiz bir xil. Ozgina misol uchun meni gapimda turklar ham tushunadi, men turklarni ham tushunaman. Xuddi shunday bizda misol uchun gapiradigan anaqamiz bir xil turkiy zabondamiz. Endi Tojikistonda o'zbeklar bo'lsa tushunishi mumkin, o'zbeklar bilan yurgan, birga ishlab yurgan yoki boshqalar bo'lsa tushunishi mumkin, lekin turkiy zabondan bo'lmaganlar, boshqalar jicha qiynalishi mumkin. Endi
Lekin tushunishyapti. Bakudan yozishyapti. Xo'p, Ozarbayjondan mana haqiqiy ozarbayjonliklar ozarbayjoncha yozishyapti. Men o'zbekcha javob qaytaryapman. Bir-birimiz bemalol tushunib. Qozog'istonda mana Qozog'istonga yaqinda o'tib keldim. U yerdagilar bilan bemalol o'zbekcha gapiraman. Ular ham o'zbekcha tushunishadi. Qirg'izistonda bo'ldim. Xudo xolasa nasib Ozarbayjonga ham borish. Bu yil yozda ko'p joylarda bir u yerdagi firmalarda chiqarishga nasibsa Turkiyalargacha borishni niyat qilganmiz. Plan bu albatta, Xudo xolasa albatta erishamiz bu narsaga. Xo'p. Xo'p, bu yerda mana endi aytib o'tdim. Akam Qirg'izistonga o'tib video qiling. Mana aytib o'tganimda hozir Qirg'izistonga o'tib video qiling deyshti. Nasib video qilamiz. Super, gap yo'q. Xo'p, endi mana Tojikistondan salom birat, gap yo'q. Mana birinchi men hayron qolaman, 4 soat oldim bo'lgan Power Powerov degan odam yozgan. Endi to'g'risi bu yerda kimligingizni bildirib qo'yasizda, qanaqangi kommentariy yozish. Bu sizning fikringiz, bemalol. Qanday kommentariy yozasiz, u menga farqi yo'q. Misol uchun, meni so'kinib yozasizmi yoki boshqami, siz o'zingizni hurmatingizni bilishingiz kerak birinchi o'rinda. Agar haqiqatdan ham yomon bo'ladigan bo'lsa, haqiqatdan ham shu video misol uchun it sotish mumkin emas deyapti. Lekin hamma musulmon davlatda itga qiziqishadi. Xo'roz urushiga qiziqishadi, xo'rozga boshqasiga, hamma narsaga qiziqish bor. Har bir narsani o'zini qiziqishi bor. Mana misol uchun deylik tovus, tovusni bexosiyat deyishadi, kaptarni bexosiyat deyishadi. Lekin kaptar boqishadi. Nimaga? Chunki o'sha narsaga odam qiziqadi, o'sha bilan charchog'ini chiqaradi yoki ko'rib zavqlanadi. Shuning uchun men aytmoqchimanki, bu videoni ko'ryapsiz, so'kinib yozyapsiz yoki dislike bosyapsiz. Dislike bosishingizga bir narsa aytib o'tib ketaman, agar ma'qul kelsa, dislike bosay turganda videoni yoki yomon olyapman yoki montajida yoki biror narsasida kamchilik topgan bo'lsangiz, dislike bosingda videoing mana shuning uchun shunaqa ekan desangiz, bu bizga juda ham yaxshiligi bo'ladi. Biz ertaga o'sha narsani qilmaslikka, takrorlamaslikka va o'sha narsani chiroyli qilib chiqarishga, dislike'larning sonini kamaytirishga harakat qilamiz. Ey, farosati yo'q admin, Alabay faqat turkmenda bo'ladi. Qolgani qirg'iz va boshqalar. Avcharka deb ataladi yoki srednyaziyatskiy avcharka deyiladi. O'zingni uyat, kima o'zbek o'zbekni ham. Malades, hozirgi gapirayotgan gapingizni o'zingiz tushungan bo'lsangiz gap yo'q lekin. Men bu joyda aytmoqchiman, ey farosat yo'q, mayli chidayman, farosatim yo'qdir balki. Admin, Alabay faqat Turkmenistonda baloni yebsiz, faqat Turkmenistonda bo'ladi. Balki siz Turkmenistondandirsiz. Men bu yerda qolgan Turkmenistondan ko'ray turganlarga emas. Men imminda shu odamga aytmoqchiman. Siz bu joyda o'ylamang. U misol uchun Kangal O'zbekistonda ham bor, u Turkiyani iti bo'lsa ham. O'shaning uchun sanda o'ylab yozing. Bu narsani misol uchun mana bu yerda Qirg'izistonni qirg'iz deyapsiz, boshqa deyapsiz. Xo'p, qirg'iz avcharka boshqa deyapsiz, Qirg'iziston avcharkalari bu yerda mana. Xo'p, i boshqa joydagilarniki avcharka deb ataladi. Ular Alabay emasmish. Ham ko'rib turganingizdek, odamlarda ham har xillari bor. To'g'risi shu narsalarni aytib o'tmasam bo'lmasdi, chunki o'zimdan ichimga to'lib ketdi. It bozori chiqarsam narxini endi egasi menga Alabay deb tursa, men bu Alabay emas. Bu chatishgan paroda narxi 1 tinga qimmat deb turib video olishim kerakmi? Endi o'ylab ko'ringda, shu joyiga bir o'ylab ko'rsangiz, shu joyda misol uchun sizni, misol uchun o'zingiz ko'rib turgansiz, qiyos qiling, siz savdoda turibsiz, men kelib turib bu Alabay emas, bu qayerdagi chuchchi it-ku, bu
100 ming so'mga arzimaydi deb turib, men olsam, siz u narsani 200 dollar aytayotgan bo'lsangiz, bu yerda umuman to'g'ri kelmaydi, to'g'rimi? Shuning uchun men egasi nima desa, men shuni sizlarga aytib beryapman. Va u yerda imkoni boricha syomka qilyapman. It bozorini syomka qilmasam yoki Dakanda yoki boshqa syomka qilmasam, bu yerda chiqarmayapsan, u yerda chiqarmayapsan deb yozyapsizlar. To'g'ri, ulgurganimcha harakat qilib, Anjon, Farg'ona qayer bo'lsa ham harakat qilib, imkon qadar oilaviy tashvishlardan ortib, undan keyin sizlarga video yetkazib beryapman. Xudo xolos, endi bundan buyog'iga qish, to'g'risini aytganda yo'llar tuman, umumiy hozir yurish qishda juda qiyin bo'ladi va bozorlarimiz ham mana ko'rib turganingizda tumanda oldin yozda misol uchun 1 soat yo'l yurgan bo'lsak, Anjon Farg'onalarga hozir 1.5-2 soat yo'l yuryapmiz. Bu yerda erta turadigan bo'lsangiz, qorong'i, uyquga to'ymaslik holatlari har xil uchrayapti. Shuning uchun to'g'ri tushunasizlar, Qozog'iston Shimkentdan assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana shu umumiy ko'rib turgan Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston va boshqa joydagilarga yana bir bor assalomu alaykum. Xo'p, ko'p narsa so'ralgan narsani aytmoqchiman. Shu brifni so'kinganlarni ozgina sizlar bilan gaplashmoqchi edim, xolos. Asli misol uchun xursandchilik kunda 200 ming bo'lganimizga xursandchilik kunda men bunaqa video qilmoqchi emasdim. Faqat xursandchilikni orqasidan buni ham aytib o'tib ketay dedim. Xo'p, bizda boshqa joydan ko'ray turganlar, 1 dollarimiz 9.5 ming so'm. Agar 100 dollarga hisoblaydigan bo'lsa, 950 ming so'm. Demak, 1 million deb turgan narsamiz, 1 million so'm sotiladi degan narsamiz. Bu o'ylab ko'ring, ozgina ekan 1 dollar 100 dollardan jicha qimmatroq. Deta 110 dollar bo'lmaydi-yu. Qancha bo'ladi hozir? Hozir mana hisoblab yuboraman shu yerda o'zida. Xo'p, 1 million 1 millionni bo'lganimizda 950 9.5 ming so'mga bo'lganimizda 100 dollari 105 dollar bo'lar ekan. Aniqroq qilib aytganda 1 million so'm 105 dollarga to'g'ri kelar ekan. Demak, o'rtacha 1 millionimiz hozir 100 dollarga hozirgi kunda to'g'ri kelyapti. Endi sizlarga hali o'tkazish boshqasi bilan to'g'ri kelganda. Endi yana ko'p savollar bo'ldi. Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikistonga dakan yoki mana hozir mollarni yoki itlarni olib o'tsa bo'ladimi deb so'rashdi. Men tamojnani customs.uz saytiga kirdim va shu chorva mollari, umumiy hayvonlarni olib o'tish bo'yicha ko'rib chiqdim, lekin u yerda hech qanday manba yo'q. Manba yo'q, qandaydir misol uchun bosh to'lovi har birta jonzotga yoki qushga yoki hayvonga degan bir asosiy bir aliga yo'q. Shuning uchun men sizlarga hozir ojizman bu narsa haqida to'liq ma'lumot berishga. Xudo xolosa ko'pchilik so'radi, to'g'risini aytaman, ko'pchilik so'radi bu joyda olib o'tsa bo'ladimi degan savollar ko'p keldi. Shuni hozir to'lig'icha sizlarga xudo xolosa to'ldirib, iloji bo'lsa tamojnining o'ziga borib turib, qanday yo'l yo'riqlari bor, misol uchun qana to'ldiradi, olib o'tishdan bu yerdan O'zbekistondan olib o'tib ketilayotgan narsaga veterinardan qandaydir qog'oz kerakmi, ular bo'yicha xudo xolosa men bitta videorolik qilib sizlarga albatta chiqaraman, uni kutib qolinglar. Demak, xursandchilik kunda yomonlik haqida gaplashmaymiz, mayli, xudo xolosa hammasi yaxshi bo'ladi. Shu o'rinda yana bir narsa aytib o'tib ketaman. Telegramga yozmoqchi bo'lsalaring, mana opsiyada taklif va murojaatlar uchun deb turib nomerimni va u yerda Telegramimni qoldirib ketganman. O'sha yerda Telegram shunday bo'lsangiz, Telegramingiz bo'lsa, avtomatik o'tib boradi. Bemalol yozishingiz mumkin. Va Instagramim bor. Mana shu Instagram mana shu joyda chiqadi. Unga kirib obuna bo'lib qo'ysangiz, Ladadan blogerlarga tanlov bo'lyapti. Birda videomda chiqardim. Adashmasam ko'rdilaring. To'g'risi bir-ikki kishi norozi bo'ldi. Endi to'g'ri, Lada bilan Chevrolet haqida ozgina haligi bir-birini urushtirib qo'ydim. Допустим, mayli, u o'tib ketdi, lekin o'sha joyda ozgina haligi qildim. Xo'p, yana bir ikkitalari bor. To'g'risini aytganda, bu yerda hozir
itomoqchi bo'lsang baygaki, itomoqchi bo'lsang baygaki, aydagilar hammasi laycha, unaqa bunaqa deyishganlar. Endi misol uchun mol boqish yo'nalishi bo'yicha, boshqa yo'nalish bo'yicha biz videorolik taqdim etyapmiz sizlarga. Har birini syomka qilishdan oldin misol uchun hayvoningiz qanaqa hayvonlardan olgan? Siz ham misol uchun Qirg'izistondan olib o'tganman, yoshnovoslardan deyishadi. Ba'zilari esa xo'p, o'zimizdan terganman deyishadi. Ba'zilari misol uchun mana onalar yuribdi, o'zimiznikilar katta bo'ldi deyishadi. Boqish prinsipi hammada har xil. Kimdir misol uchun kunjara berib boqsa, kimdir kunjaraga misol uchun makkani unini, boshqasini Qirg'izistonda chiqardim. Kimdir terit bilan, kimdir misol uchun o'ziga arzon tuyuladi, sababi uni yeri bor. Yeri bor, yeriga misol uchun makka ekib turib yoki fermer xo'jaligidan foydalanib turib, u o'ziga silos qilib chiqaradi. Silosni bosib qo'ygani joyi bor, bemalol. Bosib qo'ysa, unda problema bo'lmaydi. Demak, problema bo'lmagandan keyin unga arzon tushadi. U menga silos bilan boqsang zo'r o'zgaradi deydi. Demak, men sizlarga har yo'nalishda aytib o'tyapman. Kimdir kunjara bilan, kimdir boshqa bilan, kimdir silos bilan. Kim o'ziga imkoniyat yarata olsa, o'sha yo'nalishda boqishingiz mumkin. Mana yaqinda barda haqida chiqardim. Bardada boqish endi bu hamma joyda ham bor emas, sababi qiyin. Misol uchun ba'zi joyda bor, ba'zi joyda yo'q. Mana Qashqadaryodan boshqa joydan telefon qilishdi, Samarqanddan bizda bormi deb. Endi to'g'risi men u yoqda kam bo'lganman, 2 marta, 3 marta bo'lganman. To'g'risi umrim davomida 2 marta, 3 marta bo'lganman. Shuning uchun bilmayman, u yerda qanaqa bor. Siz o'sha mol bozorida yurgan yoki yem purushlardan bir qiziqib so'rab ko'rsangiz, aytishadi, qayda qanaqa bor. Men chiqargan videolardan tashqari yana bir mol boqadigan akalar bilan bir gaplashib, nima qilib boqdingiz yoki qanaqa qilib boqyapsiz degan narsani siz o'zingiz surishtirsangiz, yana ham osonlashadi. Demoqchiman, telefon qilishadi. Men novos boqmoqchiman yoki 20 ta yoki boqyapman, qanday boqsam bo'ladi. Men albatta fikrimni hammaga to'lig'icha yetkazishga harakat qilaman. To'g'ri tushuninglar demoqchimanki, videoda har birida misol uchun ba'zilar yozishadi, bunday qilib boqsang noto'g'ri, bunday qilib boqsang noto'g'ri. Noto'g'ri joyi yo'q, boqishyapti, bo'lyapti. O'shaning uchun har kimda o'zini prinsipi bor, o'zini yo'nalishi bor. O'sha yo'nalishda boqqaningiz sizga misol uchun terit berib boqish yo'qyaptimi? O'sha sizga oson tuyulyaptimi? Demak, o'sha yo'nalishda boqing siz. Qolganlarga silsmi? Sils yo'nalishda boqsin. Kimga qanday yo'nalish bo'ladigan bo'lishdan qat'iy nazar, hammalaringga omad. Biz albatta taklif kiritamiz. U taklifni bajarish yoki qilish qilmaslik u sizdan. Demak, shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, albatta like, yana bir marta so'rab qo'yaman va obuna bo'lib qo'yinglar. Hurmatli tomoshabinlar, xohlasa videolarimizga, mana shu hozirgi videomizga, to'g'risi bu ham quvonchli, ham bir yomon emas, bir-ikki kishiga o'z gap egasini topib oladi. O'zi kommentariy yozganlar juda ham yaxshi bilishadi. To'g'risi bu yoqqa o'zimizga qarab, bir-birimizni hurmat qilib, chiroyli qilib yozganimiz ma'qul. Sababi endi ba'zida to'g'risalik o'tib ketyapti. Haromi, unaqasan, bunaqasan, meniki uzayib ketgan deydiganlar. Mabodo telefon qiling. Uzayib ketgan bo'lsa kesib qo'yamiz, mabodo shu joyiga bitta gapda bu. Mabodo haqiqatdan uzayib ketgan bo'lsa kesib qo'yamiz, uni chaqiramiz-da doktorni sunnat qiladiganda kesib qo'yamiz. Aytsak, ozgina pul bersak kesib qo'yadi. Mabodo rosa uzayib ketgan bo'lsa. Endi haliga og'ziga qaramasdan og'zi polvonlar ham bor, lekin o'zim oldimga kelib biror marta misol uchun so'kilganlarga iminni so'kinganlar yoqmay turgan bo'lsa, nimaga kirdingiz? Mana hozir o'ylab haligi xayolimga kelmaydi-da. Shu narsa sizga yoqmaydi. Shunaqa haqida nimaga video ko'rasiz unda? Shu narsa haqida nima uchun video ko'rasiz? Ko'rmay bo'lmasa, men pajalista bu narsani men cheklamayman. Siz bemalol chiqib ketishingiz mumkin yoqmagan bo'lsa, deb chiqib keting, bo'ldi. Bu gap bilan hammaga tegishli emas, bu o'zi aytganimdek gap egasini topib oladi. Demak,
Ketdik biz videoni tamomlaymiz. Xudo xolasa, kommentariyada o'z izohlaringizni qoldirasizlar degan umiddaman. Biz videoni yakunlasamiz va ertangi videoga xudo xolasa tayyorgarlik ko'rishimiz kerak va kutib qolinglar. Nasib sizlar uchun induk boks va boshqa chorva mollari haqida to'liq ma'lumotlarni hozir tayyorlab bo'ldim. Kompyuterda hammasi turibdi, faqat ovoz orqali yozib sizlarga uni taqdim etish qoldi xolos. Hurmatli tomoshabinlar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.